Assalomu alaykum. Barchaga Alloh kayfiyat tilagan holda dasturimizni boshlaymiz. Ko'rib turganingizdek, biz Bo'stonliq tumanidamiz. Va bugungi dasturimiz ham sizni befarq qoldirmaydi degan umiddamiz. Ekran qarshisiga yaqinroq o'tirib oling. Tayyormisiz? Unday bo'lsa, boshladik. Bundan 10-15 yil muqaddam O'zbekistonlikman deyishni istasak, tarixni uzoq tarixdan boshlashga to'g'ri kelardi. Bugun esa yurtimizni dunyoning deyarli har qaysi go'shasida bilishadi. Tarixiy yodgorliklar, zamonaviy infratuzilma, jozibador tabiat, o'ziga xos odamlari haqida oz bo'lsa-da tasavvur mavjud. To'g'ri, xorijliklarning o'z ko'zi bilan ko'rganlardan ko'ra eshitgan o'qiganlari ancha ko'proq. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, O'zbekiston xavfsiz turizm mamlakatidir. 2019 yilda O'zbekiston yakka turistlar uchun dunyodagi eng xavfsiz 5 ta davlat qatoriga kirdi. Bilasizmi, xorijlik sayyohlarni yurtimizga jalb qilish bilan birgalikda ularning xavfsizligini ham ta'minlash maqsadida turizm politsiyasi tashkil etildi. Topdingiz, bugungi dasturimiz orqali biz aynan mana shu soha vakillarining faoliyati bilan yaqindan tanishamiz. Ketdik. Turizmda xavfsizlikni ta'minlash maqsadida respublikamizda xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmalari tashkil etilgan. Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanida esa mazkur boshqarmaning yangi binosi zamonaviy talablarga javob beradigan holatda faoliyati yo'lga qo'yilgan. Xodimlarning to'liq mehnat faoliyatini olib borishlari uchun sharoitlar yaratilgan, zamonaviy texnik vositalar va yotoqxonalar bilan ta'minlangan. Bir so'z bilan aytganda, turizm obyektlarida xavfsizlikni ta'minlash uchun mas'ul bo'lgan barcha davlat organlari kuch vositalari uchun boshqarma binosida alohida xonalar va sharoitlar yaratilganki, bu yerda hududdagi hamkorlikdagi tizimli faoliyat yo'lga qo'yilgan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uzr sizlarni bezovta qildik. Hech qisi yo'q. Xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasiga xush kelibsiz. Rahmat bo'ling. Ko'rsatuvimizning nomi ham xush kelibsiz deya boshlanadi va bugun biz dasturimiz orqali aynan bu yerdagi xodimlarning faoliyati, ish jarayoni bilan yaqindan tanishmoqchimiz. Marhamat, xush ko'rdik. Ish nimadan boshlaymiz? Birinchi bo'lib sizga qisqacha xavfsiz turizm ta'minlash boshqarmasi haqida ma'lumot berib o'tsam, menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi. Dastavval marhamat o'tirib bemalol suhbatlashib olsak. Yaxshi. Buyurun.
xavfsiz turizm ta'minlash boshqarmasining tarixiga nazar tashlaydigan bo'lsak, demak 2017-yil Vazirlar Mahkamasining qaroriga asosan 4 viloyatimizda xavfsiz turizm ta'minlash boshqarmalari tashkil topilgan, ya'ni bular Xorazm, Buxoro, Samarqand va Qashqadaryo viloyatlarida. Va ushbu boshqarmalar o'z samaradorligini berganidan keyin 2019-yili Toshkent shahar va Toshkent viloyatlarida ham xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmalari tashkil etildi. Turizm politsiyasi oldiga qo'yilgan vazifalar nimalardan iborat? Xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi xodimlarining asosiy maqsad va vazifalari xorijdan kelayotgan, nafaqat xorijdan kelayotgan, balki o'zimizning mahalliy turistlarimizning xavfsizligini ta'minlashdir. Demak, ular hududimizga kirib kelayotganda ularga kerakli bo'ladigan ma'lumotlarni o'z vaqtida yetkazish va turli tajovuzlardan ularni himoya qilishdir. Xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi xodimi chet tilda gapira olishi shart. Ya'ni xorijdan kelgan turistlarimiz ko'pincha ingliz tilida murojaat qilishadi. MDH davlatlaridan keladigan sayyohlarimiz esa ko'pincha murojaatlari rus tilida bo'ladi. Aynan shu sabab turizm politsiyasida xizmat olib borayotgan xodimlarimiz ingliz, rus tillarida ravon gaplasha olishlari shart. Va shunga qaramay, boshqarmamizda arab tili, ispan tili, turk tili, fransuz tillarida bemalol gaplasha oladigan xodimlarimiz yo'q emas. Yana shuni ta'kidlab o'tishim lozimki, xavfsiz turizm ta'minlash boshqarmasi kompleks tizim hisoblanadi. Ya'ni bizning tarkibimizda axborot tahlil guruhi, jamoat tartibini saqlash guruhlari, yo'l harakati xavfsizligi guruhi, navbatchilik qismlari mavjud bo'lib, xorijdan kelgan va mahalliy sayyohlarimizning murojaatlari tez va samarali yechim topmoqda. Faoliyatingizda sizlarga, xodimlarga qanday sharoitlar yaratilgan, shu xususan to'xtalib o'tsangiz. Sharoitlarga keladigan bo'lsak, kering sizga gapda emasdi, amalda ko'rsatib bersam. Yaxshi bo'ladi. Marhamat. Marhamat Azizbekka. Demak, bu majlislar zalining biri. Xodimlarimizga ma'naviyat va ma'rifat darslari o'tiladi. Demak, ushbu zalimizda. Marhamat. Bizda kompleks tizim hisoblanganligi uchun, demak, jamoat tartibini saqlash guruhi uchun maxsus xona, undan tashqari yo'l harakati xavfsizligi bo'limining xonalari mavjud. Bizani kunimiz ertalabki yo'riqnomadan boshlanadi. Xodimlarga xizmatlari bo'lib berilinadi, joylari, dislokatsiyalarini navbatchidan olgandan so'ng xizmat joylariga yo'l olishadi. Xizmatimiz asosan Bo'stonliq erkin turistik zonada bo'ladi. Ya'ni shu Amirsoy hududimiz bor, Beldirsoy, Chimyon, Chorvoq hududlarimizga bo'lib xodimlar joylashtiriladi. Xodimlar asosan kelayotgan mahalliy va xorijiy turistlarni xavfsizligini ta'minlashadi. Ko'proq qiladigan ishimiz. Kimgadir yordam kerak bo'lib qoladi, yordam beramiz borib. Kimdir yo'l harakat qoidasini qo'pol ravishda buzib qo'ysa, unga nisbatan chora ko'ramiz. Hozirda asosan qishki mavsum bo'lgani uchun ko'proq tog'li hududlarimizda dam-odam qorlar yog'ib turibdi. Bizani birinchi qiladigan maqsadimiz yo'l bo'limi bilan bog'langan holda yo'llarga tuz qoplamalarini sepib yo'llarni muzlab ketishini oldini olamiz. Turistlarimizga oilasi bilan dam olishga kelganda bemalol harakatlanib, hech qayerda tirbandlik bo'lmasdan dam olib ketishiga hissamizni qo'shamiz. Kun davomida xizmat qilib bo'lingandan so'ng yana kechqurun binomizga kelib, qilingan xizmatlarimiz bo'yicha rahbariyatga axborot berilgandan so'ng ruxsat beriladi. Mana aytdingiz, turist politsiyasi doimo o'sha tillarni mukammal bilish kerak. Amaliyotni o'tab turmasangiz,
til o'z-o'zidan esingizdan chiqishi mumkin. Bunday holatlarda o'sha takrorlab turish uchunmi yoki bir o'quv mashg'ulotlari ham bo'lib turadimi? Albatta, to'g'ri ta'kidladingiz. Aynan shu sabab, demak, haftasiga 2 marotaba xodimlarimiz uchun darsliklar tashkil etilgan. Ingliz tilidan o'qituvchilarimiz kelib dars o'tishadi va shuningdek rus tilida ham o'z bilimlarimiz va ko'nikmalarimizni oshirib bormoqdamiz. Qayerda? Aynan mana shu xonada. Marhamat. Bundan tashqari, o'zimizni mutaxassisligimiz bo'yicha ham maxsus seminarlar va treninglar ham bo'lib o'tadi. Xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi tarkibida yana tezkor bo'lim ham mavjud. Aytib o'tganimdek, xodimlarimiz 24 soat ishlashadi. Aynan shu sabab qulaylik yaratish maqsadida oshxonamiz ham mavjud. Oshxona ham kunotun Demak, Azbekka ikkinchi qavatda bizda kutubxona ham mavjud. Shuni ta'kidlab o'tishim lozimki, jamoat tartibini saqlash guruhi xodimi 2021-yil yosh kitobxon ko'rik tanlovida ishtirok etib, viloyat bosqichida faxrli birinchi o'rin olganlar va ham albatta va undan tashqari respublika bosqichida ham ishtirok etib, faxrli o'rinlardan birini olganlar. Aytib o'tganimdek, kutubxonamizda xizmatimizga oid kitoblarni uchratishingiz mumkin va undan tashqari badiiy asarlar ham bor. Endi esa keyingi xonamizga o'tsak, demak, keyingi xonamiz bu muzokaralar xonasi. Demak, Azbekka bu tor doiradagi muzokaralar xonalaridan biri hisoblanadi. Demak, bu yerda chet eldan kelgan rasmiy delegatsiyalar kutib olinadi. O'zingiz ko'rib turibsiz, milliy dizaynda jihozlangan. Shuni ham aytib o'tishim kerak, turizm politsiyasi ko'p davlatlarda mavjud bo'lib, tajriba almashish maqsadida xodimlarimiz chet elga safarlarga jo'natilmoqda. Navbatdagi xonamiz bu situatsion markaz hisoblanadi. Demak, hozir ushbu situatsion markaz haqida ham ma'lumot berib o'taman. Marhamat, kirib olsak. Demak, ushbu xonamiz bu vaziyatlar markazi. E'tibor bergan bo'lsangiz, Chorvoq erkin turistik zonasi kameralar bilan jihozlangan, ya'ni ushbu kameralar turizm namoyish obyektlari va infratuzilmasi hududlarini nazorat qilishga, ya'ni xavfsizligini ta'minlashga bizga yordam berishadi. Agar mabodo ko'ngilsiz holat yuz beradigan bo'lsa, qay tarzda kimga yetkaziladi yoki qay tarzda yetkaziladi? Navbatchilik qismida xodimlarimiz nazorat qilib o'tirishda. Agarda siz aytganingizdek ko'ngilsiz hodisa ro'y beradigan bo'lsa, navbatchilik qismidagi xodimlarimiz zudlik bilan ushbu obyektda yoki yaqinroq obyektlardagi xodimlarga yetkazishadi. Marhamat. Bo'stonliq tumani sayyohlar qishin yozin eng ko'p tashrif buyuradigan tabiat maskanlaridan sanaladi. Bu yerda sihatgoh, oromgohlardan tashqari shunchaki tabiat qo'ynida xordiq chiqarish uchun mo'ljallangan manzillar ham talaygina. Va bu manzillar sayyohlarning, dam oluvchilarning xavfsizligini ta'minlash maqsadida doimiy nazoratga olingan. Xodimlarimizni jangavor shayligini va ularni bilim va ko'nikmalarini oshirish maqsadida ma'muriy binoimizda elektron tsir ham mavjud. Jadval asosida xodimlarimiz, demak, ushbu tsirda mashg'ulotlar o'tkazishadi. Marhamat. Demak, mana o'sha elektron tsirimiz. Qaysi birini tanlaysiz? Pistolet Makarova va avtomat Kalashnikova. Qani kelasan, foydalanamiz. Mayli, keling. Thank you.
Demek nişonga olasiz, nişonga olishi bilasiz, demek shu bo'lib turishi kerak. Az beyke yomon emas. Mana sizin natijalaringiz. Doğrusu qoyil qoldim. Keyingi xonamizga o'tamiz. Bu sport xonasi. Marhamat Az beyke. Demak bu bizning sport mashg'ulotlar uchun mo'ljallangan zalimiz. Bilamizki, nafaqat turizm politsiyasi xodimlari, balki de ichki ishlar xodimlari ham jismonan baquvvat bo'lishi kerak, chunki xizmatimiz davomida har xil vaziyatlar bo'lib qolishi mumkin. Aynan shu sabab har bitta xodim muntazam ravishda sport bilan shug'ullanib bilasiz, bayram paytlari ichki ishlar xodimlari kuchaytirilgan tartibda ish olib borishadi. Aynan shu paytlarda xodimlarimiz uchun ham shart-sharoitlar yaratilgan. Turgan binoimiz bu maxsus yotoqxona, ya'ni kazarma deyiladi. Bitta yotoqxonani ko'rsatsam sizga. Ushbu yotoqxona bir kishiga mo'ljallangan, ya'ni xonamizda kravat, shkaf, tumbochka va stul mavjud va undan tashqari har bitta xonamizda demak yuvinish xonalari ham mavjud. Azizbek, juda ham xursandmiz. Aynan bizni boshqarmamizga tashrif buyurganingiz uchun sizga xodimimizni biriktiramiz va ushbu xodimimiz bilan turizm namoyish obyektlariga tashrif buyurib, xodimlarimizni demak, xizmat davomida kuzatishingiz mumkin bo'ladi. Sizga maxsus broshurkamizni bersam, ushbu broshurkamizda ingliz va rus tillarida demak, ma'lumotlar mavjud, ya'ni xavfsiz turizm ta'minlash boshqarmasi haqida va undan tashqari Toshkent viloyatini diqqatga sazovor bo'lgan joylardan lavhalar kichkinagina ma'lumotlar keltirilgan. Yo'q, o'qib ketishingiz mumkin. Rahmat. Xush kelibsiz. Sayyohlik politsiyasi idoralari bevosita turistik axborot markazlarida joylashgan. Har kuni sayyohlar eng ko'p to'planadigan joylar bo'lgan yirik turistik obyektlar, temir yo'l vokzallari turistik politsiyaning tezkor guruhlari tomonidan nazorat qilinadi. Bir so'z bilan aytganda, turizm politsiyasi bugungi kunda mamlakat yuzi va sayyohlar xavfsizligini ta'minlovchi asosiy omil hisoblanadi. Azizbek, mana har kungi ish faoliyatimiz mana shunday tarzda boshlanadi va barcha xodimlarimiz hozir barcha hududlarga biriktirilib xizmat olib borishadi. Bo'stonliq tumani tog'li hudud bo'lganligi sababli bu yerga tashrif buyuruvchilar, sayyohlar juda ko'p. Qishki mavsumda xavfs turizm ta'minlash boshqarmasi xodimlari Amirsoy tog' chang'i kurorti hamda Chimyon tog' chang'i kurortida xizmat olib borishadi. Bundan tashqari, yozgi mavsumlarda Chorvoq dam olish maskani bor, hamda Beldirsoy, boshqa tumanlarni oladigan bo'lsak, Parkent tumanida dam olish maskanlari mavjud, hamda Zangiota tumanida Zangiota ziyoratgohi mavjud. Bu hududlarda ham barcha xodimlarimiz xizmat olib borishadi. Havo juda ham sovuq. Mana biz Azizbek aka hozir Amirsoy tog' chang'i kurorti avtoturargohidamiz. Bu yerda xavfsiz turizm ta'minlash boshqarmasi xodimlari tomonidan xizmat olib borilmoqda.
Bu yerga 8 ta xodim biriktirilgan. Mashinalar ko'p, juda tashrif buyuratgan sayyohlarning oqimi juda ko'p. Turizm namoyish obyektlarida Milliy gvardiya hamda favqulodda vaziyatlar xodimlari va katta tadbirlar uyushtirilgan hollarda biz sog'liqni saqlash vazirligi xodimlarini jalb etamiz. Yilning barcha fasllarida biz xizmat olib boramiz va tashrif buyuratgan barcha sayyohlarning xavfsizligini ta'minlaymiz. Mana qarang, hozir qor ham yog'ib yubordi. Tog' havo shunday bo'ladi. Shunday bo'ladi. Amirsoyning eng o'sha gavjum nuqtalari qayer hisoblanadi? Bu yerda o'sha nechta nuqta bor? Amirsoyning eng gavjum bo'ladigan nuqtalari, ya'ni mana Amirsoy ekspress kanat yo'li, ko'rib turganingizdek, odam ko'p, gavjum va tepa hududga chiqqanimizda, tepa hududlarda ham odam gavjum bo'ladigan joylar yana bir 6-7 joyni tashkil etadi. Mana azizga hozir xodimlarimizning faoliyati bilan yaqindan tanishish uchun biz hozir tepa hududga chiqamiz. Ma'lumot o'rnida shuni aytmoqchimanki, ya'ni o'sha Amirsoy dam olish maskaniga qarashli bo'lgan ushbu osma kanat yo'li tashkil etildi. Bu albatta o'sha tashrif buyuruvchilar va dam oluvchilarga yanada qulaylik bo'lishi uchun. Aynan 13 daqiqada siz Amirsoy dam olish maskaniga borishingiz mumkin. Bu birinchi kanat yo'li hisoblanadi. Dam olish maskanining eng yuqori nuqtasiga chiqish uchun esa ikkinchi kanat yo'ldan foydalanishingiz mumkin. Bu yerda obyektimizda bir xodimlarimiz bilan bog'lanish uchun radio aloqa vositalaridan foydalanamiz. Biron bir korxona yuz berganda tezkorlik bilan radio aloqa vositasidan bir-birimizni chaqirib harakatlanamiz. Qish mavsumlarida qor ko'p yog'ishi sababli yo'llar ancha sirpanchiq bo'lishi sababli mana bunday kanat dor yo'llari barpo etildi. Va juda fuqarolar uchun xavfsizlik yaratadi va qulaylik yaratadi. Avtomobilda agar harakatlanganda 20 daqiqa ketadi. 20 daqiqa. Ha. Qorli paytlarda esa juda ham sekin harakatlanadi. Balki undan ham ko'proq vaqtlarda. Ha, shunday. Kanat dor yo'lida 13 daqiqada ham qulay, ham xavfsiz yetib borishimiz mumkin bo'ladi. Do'stlar, mana yetib keldik, adashmasam manzilga. Va bu yerdagi hamkasblaringizning faoliyatini kuzatamiz. Azbeyke, xodimlarimiz Amirsoy hududining 4 nuqtasida xizmat olib borishmoqda. Bularning birinchisi, birinchi kanat dor yo'li, hamda shalay mehmonxonasi va pastki kanat yo'li xizmat olib borishmoqda. Keling, ular bilan bog'lansak. Yaxshi bo'ladi. Ular bilan bog'lanib ko'ramiz. Chimyon 21-23 ga. Belgilangan hududda xushyorlikda xizmat olib boramiz, vaziyatimiz barqaror. Fuqarolar bilan bahs hosili ro'y bermadi. Tushunarli. Xizmatni xushchaqlik va ogoh bilan olib boringlar. Kelayotgan turistlarni xavfsizlikka ta'minlash birinchi navbatda. Chimyon 20 sizga to'liq tushundim. Xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi xodimlari Amirsoy tog' chang'i kurortida 8 nafar xodim bilan xizmat olib boramiz. Demak, asosiy vazifalarimiz shundan iboratki, mazkur obyektga tashrif buyurayotgan barcha fuqarolarning xavfsizligini ta'minlagan holatda xizmat olib borish, ularga turli xil yo'nalishlarda amaliy yordamlar berishdan iborat. Xizmatimiz davomida ko'plab fuqarolardan tushayotgan takliflarni o'rganamiz, undan tashqari noqulayliklarni bartaraf etamiz hamda o'sha chet el fuqarolari orqali tushayotgan murojaatlarni ham o'rganib chiqamiz. Xizmatimiz davomida ko'plab sodir bo'lgan holatlar shundan iboratki, ko'plab fuqarolarni o'sha dam oluvchi fuqarolarning buyumlarni yo'qotib qo'yishlari yoki esdan chiqarib qoldirib ketishlari
va shu buyumlarni xodimlar tomonidan topib, mazkur fuqarolarga yetkazib beramiz. Turistlarda savol yoki muammo paydo bo'lgan holatlar juda ko'p uchraydi. Shunday paytlarda esa turizm politsiyasi xodimlari ular bilan bemalol gaplashib, muammoni tezda bartaraf etishga yordam beradilar. I lost all my friends. Do you guys have like a meeting point or like can anyone help me? Yeah, what's your name? Arena. Where are you from? Wales. Wales. Okay, one minute. Okay. Simeon 21 23 ga. Aloqadaman 23. Fuqaroyimiz yo'qolib qolgan. Amaliy yordam ko'rsatishingizni so'rayman. To'liq tushundim. Hozir barcha xodimlarga xabar beraman. Tushunarli. Hozir mana fuqaroyimiz yo'qolib qolganlar. Bularga amaliy yordam ko'rsatish maqsadida xodimlarga radio aloqa vositasidan axborot berdim. Hozir bu fuqaroyimizga amaliy yordam ko'rsatamiz. Turizm politsiyasining xushmuomala xodimlari xorijlik sayyohlarga tarjimonlarsiz har doim to'g'ri obyektni topishga, to'g'ri marshrutga borishga yordam beradi. Va agar kutilmagan vaziyat yuzaga kelsa, ular darhol huquqni muhofaza qilish organlariga murojaat qilishadi. Nima bo'ldi ukam senga? I'm sorry, can you help me? Okay, what happened with you? My legs broken. Just a moment, we will help you, okay? Demak, xavfsiz turizm xodimlari xizmat jarayonida chet el fuqarolar bilan ko'proq shunaqa holatlar sodir bo'ladi va shundan bilsa bo'ladiki, xavfsiz turizmni barcha xodimlari ikki tilni mukammal darajada egallagan bo'lishlari kerak. Ya'ni biri ingliz tili bo'lsa, biri rus tili. Okay. Let's go with me. Be careful. No problem. Mana shu kabi biror bir sayyohning tobi qochsa, unga birinchi tibbiy yordam ko'rsatib, shifoxona yoki mehmonxonaga yetkazish, adashib qolgan sayyohlarni ular izlayotgan manzilga kuzatib qo'yish ham xodimlarning xizmat vazifasiga kiradi. Qo'rqib qo'yasizmi? Oyoqlar sarqaldiribdi. Kuvaytdan kelgan mazkur fuqaromiz ismi Amir bo'lib, ular chang'ish davomida oyoqlarini qayiltirib olganliklarini aytib o'tdilar. Mazkur fuqaro mana tibbiyot punktiga olib kelindi va amaliy yordam ko'rsatilmoqda. Mazkur fuqaroga to'liq tibbiy yordam ko'rsatildi. Fuqaro o'zini yaxshi his qilayotganligini aytib o'tdilar. Endi esa fuqaroni ota-onalariga xabar beriladi va o'z manziliga kuzatib qo'yiladi. Biz avtotransport vositalariga o'tirib, navbatdagi manzil sari yo'l oldik. Chimyon tog' chang'i kurorti. Ko'rib turganingizdek, bu yerda ham odam gavjum. Eng odam gavjum bo'ladigan payt qishki payt hisoblanadi. Bu yerda ham xodimlar o'z nuqtalariga biriktirilgan va xizmat olib borishmoqda hozirda. Aslini olganda, Chimyonga yoz faslidan ko'ra qish mavsumida keluvchilarning soni ko'proq bo'ladi. Shahardagidan ancha havo sovuq bo'lishiga qaramasdan, dam olish uchun keluvchilarning keti uzilmaydi. To mart oyining oxirlarigacha bu yerlarda qishning izg'irini hukmronlik qiladi. Ammo qor qancha qalin yog'sa, tub aholi uchun shuncha yaxshi. Chunki dam oluvchilarning soni ko'paygan sari bu yerdagilarga ish topilaveradi. Sayyohlar uchun ham ko'ngilochar mashg'ulotlar ko'payadi. На сегодняшний день я несу службу на территории. Hozirda Chimyon tog' yonbag'ri hududida o'z xizmat faoliyatimni olib bormoqdaman. Bugun noqulay ob-havo. Ko'rib turganingizdek qor yog'yapti. Ammo shunga qaramasdan bu hududda dam oluvchilar juda ko'p. Chunki ularning ko'ngillagidek dam olishi uchun barcha sharoitlar mavjud. Chang'ida uchish,
snowboarddan foydalanish, chanada sirpanish, otda sayr qilish. Xullas, odamlar mamnun. Xavfsizlik borasida gapiradigan bo'lsak, hudud doimiy nazoratda. Jiddiy hodisalar hozircha yo'q. Xodimlarimiz o'z faoliyatini sergaklik bilan olib bormoqda. Albatta, odamlar ko'p to'plangan yerlarda qandaydir hodisalar bo'lishi mumkin, ammo bunday holatlar tezda bartaraf etiladi. Chunki bizning xodimlar ro'y berishi mumkin bo'lgan har qanday hodisa holatlarga tayyor turishadi. Masalan, bugun bu yerda dam oluvchilarning soni 1000 dan ortiq, lekin hali bizga biror bir shikoyat tushgani yo'q. Odamlar kelib, mazza qilib xordoq chiqarib ketmoqdalar. На всём, что, как говорится, здесь можно, и довольными уезжают домой. Sayyohlik politsiyasining vazifasi betakror mamlakatimiz va albatta uning eng yaxshi tomonlari bilan tanishni chin dildan xohlaydigan chet ellik sayyohlar uchun xavfsiz sharoit yaratishdir. Muloyim tabassum, ozoda ko'rinish va vaziyatga tezkor munosabat O'zbekiston sayyohlik politsiyasi faoliyatining asosiy muvaffaqiyat omili hisoblanadi. Xavfsiz sayohat bu barqarorlik va mamlakat ijobiy imijining kafolatidir. Sayyohlar va mahalliy aholining tinchligi hamda xavfsizligini ta'minlash maqsadida ushbu kasb egalari tinmay 24 soat davomida xizmat qilishga shay turishadi. Biz esa ularning bir kunlik faoliyatini qisman kuzatdik xolos. Ularning ushbu mashaqqatli kasbida ulkan zafarlar tilaymiz. Siz ham o'zingizni ehtiyot qiling.